Assalomu alaykum, Sanjida bek uskunalar hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 2 iyul 2023 yil biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani yangi qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'irot mahallasidamiz. Ya'niki Sarkar bek akamizni uylariga kelganmiz. Bugungi video syomkamizda ko'ryapsizlar. Biz yoqtirgan Greyfoot buqalarimiz kelgan. Shular haqida chiroyli syomka qilib beramiz. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga sol like, yoqmasa dislike bosib o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishlaringiz mumkin. Mobodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida past tarafida podpisatsiya tugmachasi bor. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi kirayotgan videolarni bilishingiz mumkin bo'lishga. Muyassar bo'lsa, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yoritamiz narxlarini. Hozir bular tashqariga olib chiqamiz, yorug'ida bemalol yurgizib paxotkalarini ko'rsatamiz sizlarga, holatini. Bizi Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek uz deb nomlangan. Mana Sanjirbek uz deb yozsangiz chiqadi. Shu yerga Sarkar bek akamizni uylarini, manzillarini tashlab qo'yamiz, lokatsiyasini. Lokatsiyani bitta bosasiz, startni bosasiz, kelib-keldi o'tasizlar, nasib bo'lsa. Xudo xolasa. Bu yerda ofis soni menimcha 35 bosh. Shular sotiladi. Nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz, aloqa chiqib o'tasa. Sarkar bek, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Sanjar bek, keling. Keldik. Assalomu alaykum deymiz hammaga. Yaxshimisiz? Qaytlar o'tkazib oldingizmi? Allohga shukr, o'zlaringiz ham tuzmisizlar? Rahmat. Mollamiz keldi. Soni 35 tami? Soni Sanjarbek 35 dona. 35 bo'lsa. Ichida bir dona Avlikul limuzinga smeshinisi bor mana. Aha, xudo xolasa. Qo'yiladigan nomerlarda WhatsApp, Telegramlar bor aka? Albatta. Xudo xolasa. Bo'lmasa bular olib chiqaylik tashqariga. Xudo xolasa. Bitta yorug'da chiroyli qilib ko'rsatib qo'ysak, ha, biz obunachilarimiz. Shu oldingi partiyalarda davomi keldi. Xudo xolasa, inshaalloh. Ketdik bo'lmasa aka. Olib chiqib o'tamiz. Xo'p, boshladik. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa mollarimizdan chiqish boshlandi mana. Nasib bo'lsa sekin chiqyapti. Bu yoqda hozir hammasini tashqarida ko'ringan yaxshi bari, hurmatli obunachilar, o'zingizlar bilasizlar, yorug'da tashqarida erkin bemalol ko'rinadi. Mol tanlab olishingiz ham osonroq bo'ladi, bexijolat. Orasida shoxtorlardan ham bor ekan. Ha. Kim bittasi hurmatli obunachilar biladi, narigi hovlida avlikol buqalardan bor ekan. Ular tarozga beraveramiz deyishdi, lekin ular berishmaydi ekan tarozga. Nagi oyoqda 10 bosh avlikollar bor ekan. Sarkar bek aka 10 bosh dedingizmi? Sanjar bek avlikollandi? Ha, o'rtancha akam, Dilshod akamning uyida 10 dona bor. Yaxshi avlikollar bor. Xudo xolasa. Voy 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 degan variantlar. Biz yaxshi ko'radigan Greyfoot buqalarimiz bular. Mashalloh. Jonivorlar. 35 bosh bitta, hammasi bitta. Dostonbek qayerda? Dostonbekki. Keling, aylantirib bizga haydab beraveramiz. Biz aylantirib yuraveramiz shu yerda. Bechoralar endi suv ichyapti, anaqaning. Chanqaganda ular. Mana yurishlar qilinglar. Hammasi pashti bir xil ekan, hurmatli obunachilar, qaranglar. Ozgina misol uchun kilogrammida bo'yida farq qilishi mumkin, lekin standart hammasini bitta boqadigan bo'lsangiz, bir xil tayyor bo'ladi-da. Shu 1 oy 15 kun oralig'ida tayyor bo'ladigan buqalar yoki 4 oy 5 oy 2 oylab bunaqa bo'lmaydi, hammasi bir xil tayyor bo'ladi, bir xil bo'shatasiz. Nasib bo'lsa mana jonivorlar. Nima Sarkar bek aka, eshitaman. 35dan bitta joyga olsa necha puldan berasiz? Birinchi katta kishiga gaplashamizmi yo optimiga aytib olaymizmi? Optimiga aytingchi bitta, eng qiziq joyini. Eng qiziq joyini. Eng qiyin variant o'zi. Sanjar bek, kilolarni, bo'y-bastlarni bir qator yengil aytib ketdingizmi? Endi xudo xolasa. Birinchi o'shalarni ayting, men keyin baho aytsam menimcha to'g'ri bo'ladi. Xudo xolasa, bo'lmasam shunaqa qilamiz. Hurmatli obunachilar, bu yerda hozir bo'y-bastlar misol uchun eng kichkinasi bo'yi ham 1.15 deylik. Borini gapiravering. 1.15, borini aytamiz aka. 1.15 deylik. Juvoy bastlar menimcha 220dan tepa hammasi. 220dan tepa 230 ham bor, 320 kiloligi ham bor, balki 350 ham chiqib qolishi mumkin. Standart agar quyuq suyuq qoladigan bo'lsa 270-250dan baland ular. Xudo xolasa, orasida kattalari ham bor, bexijolat. Nomboqlarimiz mana. Ichida shoxtori 3tami 4tami ko'rdim, adashmasam. 4ta yoki shunaqa, Sarkar bek aka? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Shunaqa. Lekin shoxtorlarni bilasizlar, bojang ular. Ha, to'qollardan ekan emas, xudo xolasa. Xudo xolasa, ana, qola. Keyin mollar srednyi Sanjar bek 300 kilodanga aylanib qoladi. Mana, mana shularni ko'rsatingda. Bu mollar 350 kilodan tada mollarda. Nasib bo'lsa. Bemalol aylanaversin, nasib bo'lsa. Aytingchi narxlar, hamma gap narxida aka.
Albatta. Bir joyga gapiraymi? Bitta joyga gapiringchi. Sanjarbek 35 boshdi bir joyga. Yaqin qilib gapirib qo'ya olay. Yaqin qaytib o'ring. 12 yarimdan beraveraman Sanjarbek. 12 yarimdanmi? 12 yarimdan beraveraman. 12 dan bersiz bo'lmaydimi? Sanjarbek 13 dan demadim. Yana keyin bitta narsa bor-da, narx aytilaveradi, molni o'zi javob bersin, to'g'rimi? Ha, albatta. Mana bor molim shu, mollarni avvalasi videonuzni ko'radi, kep jivoy ko'radi. Jivoy ko'rsa haqiqatda. Puliga arzsa olishadiki, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Puliga arzsa olasizlar. Hurmatli obunachi, kelib olib bitta mana bemalol ko'rishlaring mumkin, bexijolat bitta. Eshigi ochiq. Lokatsiyalarni Telegram kanalimga aytdim, tashlab qo'yaman. Bexijolat. Agar mobodo kelmasa, mana shu molni chiqarib olingsa, chiqarib beraveradi. Qaysindir ishkonishib tashlasizlar, bexijolat. Jichib pisib-pisib chiqib ketyapti, bunga xap bo'ylar. To'g'risi haliyam tishimni qo'ydirgan yo'q, sababi endi bir oydan keyin qo'ydirar ekanmiz. To'g'risini aytib ketgan yaxshi, sarkazmga to'g'rimi? Ha, tezroq gapirsam, sizlar ish bilan yurgansiz. Shunaqangi narsa xullas. Agar tanlab olsam qanaqa bo'ladi? Sanjarbek tanlab olsa. Maqsad sotishda xolasa. Aha. Bularda kattasiga 13 yarim baho qo'yaylik. Gap-gap. Berilib boraveradi. Endi kichkina deganiga o'zi past standart mollar, endi qisman misolchi mana, mana shunaqalariga, mana ko'ryapsizlar. Shularga ana boringki 11 yarimdan. 11 yarimdan. 13 yarimdan 11 yarimgacha. 13 yarimdan 11 yarimgacha. Shu yarimni aytmasak bo'lmaydimi aka, yarim yarimlarni? Nima deysiz? Sanjarbek gapingiz yerda qolmasin. Ha, 13 yarimdan 11 gancha deylik. O'tib beriladigan joyi bor. 13 ta yarim qolib ketyapti-da shunda ham. Endi mollar ham xudo xolasa. Ya, mollaringiz aka. Hali gapda Sanjarbek, kelib juda ko'rgan odam aytgan pulimga ham bor baraka deydigan molim ko'pda ichida. Xudo xolasa inshaalloh. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Bilasiz-ku, iloji boricha shu sotilgan baho etilib qo'yilyapti o'zi. Endi kimda qimmat sotgisi keladi, kimda arzon olgisi keladi. Men obunachilarimga arzonroq bergim keladi. Obergim emas, tavsiya qilaman. Ana onu ovozlar qarang, jonivorlar. Sarkozbek yana bitta savolim bo'ladi-da bu yerda. Bemalol. Endi tanlab olgandan keyin misol uchun zo'rin tanlab oladi baribir. Albatta. 10 ta tanlab olsa, yoki o'zingizga xolisona misol uchun haloli pok qilib 10 ta kattaroqini e'tibordan tanlab, to'qolini desa, necha puldan chiqarib berasiz? İçidan tanlab olishga bo'lgandan keyin endi har kim o'sha zo'rni oladi-da, baribir ichidan. Zo'rini? Endi zo'riki hammasi ham zo'rida xolasa. Xolasa. Yana ham tanlaydi baribir odamlar. Ba bog'da ichida yurgan odam haligi bir mevani tanlab-tanlab yedi, keyin oxirida qolganini ham yedi. Keyin boshda tanlab yiladi. Boshda tanlab yiladi. Shunday narsa-da. Shunaqa narsa-da. Misol uchun Sanjarbek 13 dan bersam bo'ladimi? 13 danmi? 13 ga o'tib beradi Sanjarbek aka. Avvalambor isqi nasib. Xudo xolasa chiroyli muomalamiz kelishib qolsa o'tib ham berdim Sanjarbek. Xudo xolasa. Dastavkasini qilib berasiz? Albatta. Dastavkasini chiroyli qilib berasiz. Olib olib yetkazib beriladi. Yaxshi. Bu mollarni maqtab ko'kka chiqarmayman, hurmatli obunachilar. Maqtovdasan, maqtovdasan desa, bular o'zlarini maqtab qo'yadigan mollar ekan. To'g'risi gap. Lekin men Gerefordlarni ichida yursam, maqtagim keladi, ko'rsatgim keladi. Sababi menga o'zimga yoqadi bu bola. O'zim nima deydi? Lubunchik deydi-ku, shunaqa narsa. Ana qarang. O, qalaysiz. Tur ishni qarang mana. Mana qaytadan nuqsoni bor mana shu molda. Qayerda kamchilik joyi bor? Aybi mol Gereford bo'lib qolgani xolos bu. Yana bitta aybi xora. Yana bitta aybi xora ko'proq yeb qo'yadimi? Yaxshi edi. Yaxshi edi. Haqiqatdan ham zo'r edi bular. Yaxshi. Yana bitta aybi men buni olib kelib O'zbekistonga olib kelib qo'yganim nima deysiz aka? Barakasini bersin. Endi bular boshqacha yer ekanda haqiqatdan. E bular o'shanchi. Ko'rgan odam ishqoz bo'lib qolasiz. Jonivorlarni. Hurmatli obunachilar, yettansa endi optimga so'raganimiz sababi ko'pchilik optim olgisi keladi. Boshqa bular o'shanchi optimga so'raymiz. Lekin bitta olsangiz ham sotiladi. Aytib ketaylik, bitta yo'q, ikkita, uchtadan u yoqda sotmayman deyish yo'q. Bitta olganga ham sotiladi. Aytib ketaylik, faqat yarim tomasangiz bo'ldi. Bitta olganga ham sotiladi. Dastlabki xizmatlarni tushuntirib kelsangiz, o'zingiz. Dastlabki xizmatlari Sanjarbek avvalosi O'zbekiston bo'ylab. Xudo xolasa. Samarqand, bu yog'i Toshkent. U yog'i Samarqandgacha shu 4 ta olganga ham dastlabkasi o'zimizdan Sanjarbek. Xudo xolasa.
Samarqanddan uyog'iga, vohalarga, u taraflarga 4 tadan 5 tadan tepasida olganga dastavkasi o'zimizda. Qilib berasiz-a? Albatta. Yutchi jonivorlar, ketdik. Mana simishini avlukol bor-ku. Bashu uzun ekan mana shu bor-da. Katta bo'lsa hali bular. Eh, hali bular yoshiga ham kelmadi shekilligi-a? Yo'q, Sanjar, yo'q, xudo xolosa bular 7-8 oylik. 7-8 oylik buzuvchilar hali bular. Endi toshni bilmaymiz u. Srednyi. Siz o'sha bitta fermadan olyapsiz hadoymi? Ha, mana shu nasib qilsa 3-chi resim bo'lsa, xudo xolosa. Shu bitta joyda ekan. O'zi bu firma ham mana shulardagi o'rqamiz, yashirmayman Sanjarbek. Hozir bori shu endi, xudo xolosa tugadi o'zi bu res. Shu kelgan bo'lsa hozir 120 nari berdi-da keldimi? 100 ta oshiroq keldi. Shudagi bir bo'lgan ikkita. Yaxshi. Nasib qilsa yana bular inilarni tagidan sug'urib olasizmi? Bular shu onalardan ajratib qo'yiladi Sanjarbek. Biz ajratmaymiz. O'zlari ajratib beradi. O'zlari ajratib qo'yilgan bo'ladi. Shu firmalarda alohida alohida g'ov, mana shunaqangi g'ovlarga addeni qilib qo'ygan bo'ladi. Sizga hali esingizda bo'lsa tashlaganman ham videolarni. Ha, to'g'ri. Juda yaxshi. Hurmatli obunachilar, bularni obodi faqat boqish kerak. Faqat boqish kerak. Quduq somon bilan emas, quduq yem bilan emas. Aralashib, aralashib, boqib, boqib, boqib. Pashta noyabr oyigacha yetkazing. Keyin zo'r usulini yemga o'tkazib yuboring. Inshaalloh xudo xohlasa. Ko'ryapsizlarmi misol uchun? Ha. O'zim ham jamoaga ko'p kanallar kuzatolmayman, lekin kerakli narsani kuzataman. O'shanda ham misol uchun kerak futbol qolari zo'r o'zgar, zo'r katta bo'layotgan videolar ko'ryapmiz. 40 million, 50 million bo'lgan joylarni ham ko'ryapmiz. Faqat ular mehr bilan boqqan, zo'r boqqan. Nima berishni bilgan, qaysi paytda yem berishni bilgan. Sizlarga ham tavsiya qilaman, yana o'rgatyapti boshlansa demanglar, faqat bosish kerak. Limuzinni smeshinni avlukolga bitta baho berib qo'yishdilar ashinga. Bu uzun ekan aka bu. O'ta gazli mol ekan bu. Hali ham aytib ketdim buni. Shunaqangi gap, bosish kerak. Endi mana qarang, to'qoldi. Mana ashlat. Hozirdan shu yerga yo'lishni boshlaganda. Ichidan shu 5-6 ta shohlar bo'lsa Sanjarbek, to'qonlardan kambasdo xolasi. Arqalar butunligi boshqasi ko'rsatingda ana. Mollarni to'qoldi. Chiroyli ko'rsatib qo'yib, shohli tutibdi. Qaysi biri? Qani, to'qoldi, kerak bo'lsin deb orqa tomon balantroq ham tutibdi. Nimani? Shohlini degani, kechirasizlar. Voy, dot degan variantlarida. Sigir baqiryapti. Nima bo'lsa demaylar yana. Mana misol uchun shohli deylik. Mana. Yutchi, bitta yurib ber. Mana. Ko'rasizmi? Orqasi butun, bunday ko'tarilgan, hamma tomonlari zo'r, xudo xolosa. Yuz jonivor. Mana shohlilar yana. Ko'rasizmi? Hamma tomonlari butun buqalar, xudo xolosa. Inshaalloh bo'ladigan variantlarda. Akalarimiz nomlari ekranda bo'ladi. Manzilni yana bitta qaytarib qo'yaman. Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'on shaharchasi, Cho'mbosh Qo'ng'irot mahallasida. Sadqot bek aka uylarida. Lokatsiyasini aytganingizdek, Sanjarbek uz Telegram kanaliga qo'yib qo'yaman. Bitta bosasizlar, bosib kelaverasizlar. Sarkarbek akaning uy manzillarini yozib ham qo'yaman. Pastiga bosasiz, kelaverasiz, xudo xolosa. Ba'zi insonlar kechasi kelib qolishi mumkin-da ishdan chiqib, Sarkarbek aka. To'g'ri. To'g'rimi? O'zi kelayotgandan bo'lsa kerak. To'g'ri, bugun hordiq o'zi daji ertadan ish kuni bo'lishar qoldimi? Shunaqa bo'lib qoldi. Ha. Ertadan ish kuni. Bemalol Sanjarbek. Endi kechasi kelgan odammisiz aka? Yo'q. Bilsangiz o'zi boshidan aytganman, o'sha gap necha turadi. 24 soat ish faoliyatidamiz. Xudo xolosa. Ishimiz shu. Shu olgan inson baraka topib kelin bo'lsin bo'ldi Sanjarbek. Bo'laveradi, nasib bo'lsa. Agar mobodo Sarkarbek aka, yana sizga savol berib ketaman. Agar bu mollar tugagandan keyin Angusmi, Avlukolmi yoki Sementalmi, Angus yoki qanaqadir Lumizmi zakaz qilsa, zakalat olmaysiz. O'tgan safardan savol berganingiz, zakalat olmayman dedingiz. Yo'q, nasib Sanjarbek. Nasib, ha? O'shunaqa zakat qilsa, uni ham qilib berish iloji bormi yo'qmi? Va'da bermay harakat qilaman. Va'da bermaysiz, harakat qilmasa. Bu chunki va'da berilgandan keyin labiz turilish kerakda, labizda. Albatta. Uni va'da berib qo'yib bajarmaslik yomon. Uzilib kelsa zakalat olinmaydi. Yo'q, Sanjarbek boriga mardman. Xudo xolosa, mana bori shu, mana shimollarim. Bitta ko'ningiz jinday to'lmagan joyga bitta narsa aytayman. Ayting. O'zingiz ham hozir to'pa to'ri etdingiz deysiz. Mana shu 35 bosh bir joyda bor Sanjarbek. Bitta ham chiqaraman, bir joyga olaman degan insonga 12 dan berdim. Qalay bo'ldi? 12 dan sotdim. Mashallah. Gap. Ana hurmatli obunachilar. Boya yarimini
gapirdim. Juda qarasam boshqacha bo'ldingiz demaylar. Mendan xursand bo'ldim. Yusuf g'alati bo'ldimi? Yana xursand bo'lib ketdim. Hurmatli obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Bodiga matlik qilaman deb, mana matlik qilishyapti. 12 million so'mdan bitta joyga bo'ladigan bo'lsa, berib olaman deb. 35 bosh. To'g'ri, hamma ham bitta joyga olmasligi mumkin, lekin shunaqa kutib yurgan insonlar bo'lib qolishi mumkin. 30 ta, 35 ta olaman deganga. Xudo xolasa 35 boshda bitta joyga chiqning 12 million so'mdan dastavkasini qilib berasiz, nasib bo'lsa. Albatta. Xudo xolasa dastavkalarni. Aytilgan narxlarga dastavkasi qilinadi. Gap-gap, behijol xolasa inshaalloh. Baraka bo'lgan narxiga uyiga boradi. Bo'ldi, ustiga dastavkasida mashincha pul qo'shilmaydi. Yo'q, yo'q, mana shu yerda baraka bo'ldimi, shu hayvon uyiga o'sha narxda borib tushadi. Xudo xolasa. Ana. Bunaqa shanslar. Qayta bor yana. Kunduzi chiroq yoqib topib bo'lmaydigan shanslar bo'lyapti-yu. Rahmat sizga. Qalaysiz? Sadqul Beyga sizga ham rahmat. Chunki O'zbekistonimizga o'zingizni hissangiz qo'shyapsiz. Chorvachilik bo'yicha mana nasliy buqalar olib kelyapsiz. Akalarga ham rahmat. U yoqda jo'natayotgan insonlarga ham rahmat. Har doim shunaqa vatan sinch bo'l yo'llarimiz ochiq. Mana shunaqa nasli buqalarimiz kelib olsin o'zimizga. Ha, ilohim ko'paytirsin albatta. Xudo xolasa ko'proq bo'lsin. O'zimizdan shunaqa mollar chiqsin. Kerak bo'lsa bizdan boshqa davlatlarga olib ketsin. Mana shunda aytamiz, o'shunda g'ururlanib, bemalol maqtovlanamiz. Mana shu akalarimiz shu mollarni olib kelishgan. O'zbekistonimizga keyin mana shunaqa nasli buqalarimiz o'zimizda rivojlandi deb bemalol erkin gapirish gapira olamiz xudo xolasa o'sha paytlarda. Meni gapimga qo'shiladigan insonlar like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar, shu akamizga rahmat deb qo'ysalar, nasib bo'lsa. Xudo xolasa, uni jonivorni qarang. Va ekan do'zim. O'sha 100 talagidan xudo xolasa. 100 talagidan xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamiz yaxshi kunda ko'rishaylik.